سلام، بو من. نهایت واکسن آنالیپ من. جدای جنده من. آنچه کتدم. من اون آلش چون یتارلی یوشگه و اقلیه یه من. بگن مادرنا واکسن اس نالیات کنم دهن جدایم خرسانت من. همه گیت مخچی بولگنم. سس هم البته آلی. حتی بر قشقم نه اونگه مصلب اوزگردردم. من ایشتیم. یول وارم من. تورتم من هیچ. Vaccine. Ulib qolsangiz, kim bo'lar kech? Kuldiray deyapman-u, lekin vaksina borasida juda jiddiyman. Menimcha, hammamiz normal hayotga qaytishni istaymiz. Agar shu amal bilan qayta olsak, ajoyib ish bo'lardi, shundaymi? Hammani ilhomlantirmoqchiman. Sog'ligimizni qancha tez tiklab olsak, normal hayotga shuncha tez qaytamiz. Dolly Parton Moderna vaksinasi tadqiqotiga yordam berdi. O'tgan yil u Moderna vaksinasini ishlab chiqarishda qatnashgan Vanderbilt universitetiga 1 million dollar xayriya qildi. Shunday ekan, qo'rqoq do'stlarim. Bunchalik qo'rqmang. Qora ko'zlarim. I'm begging of you, please don't hesitate. Vaccine. 'Cause once you're dead, then that's a bit too late.